Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb xabarlarni yetkazamiz. Demak, tanishing bugun dasturimizda. Quyi palataning navbatdagi yig'ilishi, pensiya, ijara, internet va bola huquqlarini ta'minlash bo'yicha yangi qonun loyihalari muhokamasi. Raqamlashtirish har sohada. Ijtimoiy to'lovlarni ta'minlash elektron shaklga o'tkaziladi. Diqqat piyoda tadbiri. Piyoda bo'lsam, olib qo'yishlaridan qo'rqadigan haydovchilik guvohnomam, avtoulovim yo'q deya qoida buzmang, jarima muqarrar. 21-asr neologizmi, IT sohasi. O'zbekistonda IT park faoliyatiga nazar. Londonda Sotheby's kimoshdi savdosida qadimiy astronomik asbob sotuvga qo'yilmoqda. Paraosiyo o'yinlaridan xushxabar. Sportchimiz 15 yoshli Shakina Yigitaliyeva Paraosiyo o'yinlari rekordini yangiladi. Dasturimizni rasmiy xabar bilan boshlaymiz. Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar rivoji, aholi turmushi bilan tanishish maqsadida Qashqadaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari dastlab Qarshi shahridagi Sultan Tex Group paxta to'qimachilik klaster faoliyati bilan tanishdi. Korxona umumiy qiymati 8 million 200 ming dollarlik loyiha evaziga o'tgan yil ishga tushgan. Zamonaviy texnologiya va uskunalar samarasida yiliga 5 million dona tikuv trikotaj mahsulotlari tayyorlash quvvati yaratilgan. E'tiborlisi, tovarlar Polsha, Singapur, Rossiya kabi davlatlarga to'liq eksport qilinmoqda. Daromad, manfaatdorlik ham shunga yarasha yuqori. Aholi, ayniqsa qishloq joylardagi odamlarga munosib turmush sharoitlarini yaratish islohotlarimizning asosi bo'lishi kerak, dedi prezidentimiz. Shu yerda Shahrisabz, Kitob va Qamashi tumanlarida turizmni rivojlantirish loyihalari taqdimot qilindi. Davlatimiz rahbari qishloqlarda infratuzilmani yaxshilab, sayyohlik yo'nalishlariga kiritib, aholi uchun daromad manbalarini kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Davlatimiz rahbari Qashqadaryoga tashrifi chog'ida rejadan tashqari tarzda Qarshi tumani tibbiyot birlashmasiga bordi. Tuman shifoxonasidagi real holat bilan yaqindan tanishish maqsadida klinikaning davolash bo'limlari operatsiya zallarigacha ko'zdan kechirdi. Palatalarga kirib bemorlar holidan xabar olib, ular bilan muloqot qildi. Prezident shifoxona hovlisida bemorlar qarindoshlari bilan ham suhbatlashdi. Ta'lim va tibbiyot mamlakatning eng dolzarb tarmoqlari ekanligini, bu sohalarga alohida e'tibor qaratilayotganligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari muloqot chog'ida tez orada ko'p sonli Qarshi tumani ahli uchun sifatli tibbiy xizmat ko'rsatadigan zamonaviy shifoxona qurilishini aytdi. Shuningdek, tashrif chog'ida kadrlar salohiyatini va tibbiy xizmatlar sifatini oshirish, shifoxona atrofini tartibga keltirish masalalari ham aytib o'tildi. Prezidentimiz tashrif davomida har bir jihatga o'ta sinchkovlik va kuyinchaklik bilan yondoshmoqda. Qarshi tumanidagi 12-soniy umumta'lim maktabi tashrifning keyingi manzili bo'ldi. Davlatimiz rahbari mazkur ta'lim dargohidagi sharoitlarga e'tibor qaratib, hozirgi dolzarb vazifa maktabning qish mavsumiga tayyorligi bilan qiziqdi. Prezident bu yerda o'quvchi va o'qituvchilar bilan muloqot qildi. Har bir sinfxonaga kirib, dars jarayonlarini ko'zdan kechirdi. Ta'lim va tarbiya uyg'unligiga e'tibor qaratdi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda ham batafsil tanishtiramiz. Xabar berganimizdek, davlatimiz rahbari 17-18 oktyabr kunlari Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning taklifiga binoan amaliy tashrif bilan ushbu mamlakatda bo'ldi. Tashrif davomida davlatimiz rahbari qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Shuningdek, bir makon, bir yo'l xalqaro forumining ochilish marosimida hamda inson va tabiat uyg'unligi yo'lida yashil ipak yo'lini birgalikda barpo etish mavzusidagi yalpi yig'ilishida ishtirok etdi. Prezidentimiz mazkur tadbirlar jarayonida yashil ipak yo'li doirasidagi xalqaro sa'y-harakatlarni birlashtirishga chaqirdi. Davlatimiz rahbarining mazkur forumdagi tashabbuslari keng jamoatchilik tomonidan katta qiziqish bilan kutib olindi. Xanjo Ipak Milliy muzeyida O'zbekiston taqdimoti bo'lib o'tdi va bu taqdimotda 20dan oshiq eksponatlarimiz taqdim qilindi va bu ko'rgazmadan ko'zlangan asosiy maqsad ham Osiyo davlatlari o'rtasidagi o'zaro madaniyatni ta'siri va mana shu dengiz yo'li, quruqlik yo'li orqali ularni almashinuvini jadallashtirishdan iborat edi. Undan tashqari mana Pekindagi Gugun saroyi muzeyida ham bizni Arxeologik hamkorlik ko'rgazmasida bizni tarixiy merosimizga oid bo'lgan 18 eksponat taqdimot qilindi va bu taqdimot 2025 yilgacha mana shu tashrif buyuruvchilar uchun taqdim qilinishi albatta e'tirofga loyiqdir deb o'ylayman. Undan tashqari mana oktyabr oxirida, joriy yilning oktyabr oxirida O'zbekistonda Xitoy madaniyat kunlari, bahor oyida esa Xitoyda O'zbekiston madaniyat kunlarini o'tkazilishi ham ikkala davlat o'rtasidagi madaniy aloqalarni
yanada kengayishiga, yanada chuqurlashishiga, yanada bir yangi darajaga chiqishiga xizmat qiladi desek to'g'ri bo'ladi. Yana mana davlatimiz rahbari mana shu tashrif doirasida o'sha Xitoyning eng nufuzli universitetlarining filiallari ochilishi bo'yicha taklif ilgari surdilar. Albatta bu takliflar ham kelajakda mana shu yurtimiz yoshlari uchun mana shu ta'limdagi tajriba almashish va mana shunday nufuzli oliy o'quv yurtlarida ta'lim olish imkoniyatini yaratish bilan ahamiyatga molikdir. Parlament faoliyatiga oid xabar bilan davom etamiz. Bola huquqlari bo'yicha vakilning asosiy vazifalari, huquq va majburiyatlari belgilanmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida ayni masalaga doir qonun loyihasi muhokama qilindi. Unda shuningdek, ijara munosabatlari va pensiya ta'minoti, davlat boji, internet va aloqa qamrovini oshirishga oid qonun loyihalari ham ko'rib chiqildi. Mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini himoya qilish, ularni jamiyat hayotining barcha sohalarida ishtirok etishlari uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Ammo bu borada ayrim tushunmovchiliklar yuzaga kelyapti. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga fuqarolarning ijara munosabatlari va pensiya ta'minoti borasidagi huquqlarini mustahkamlashga qaratilgan o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bilan esa ijara to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga hamda fuqarolarning davlat pensiya ta'minot to'g'risidagi qonunga bir qator o'zgartirishlar kiritilmoqda. Birinchidan, 2024-yil 1-yanvardan boshlab pensionerlarga hisoblangan pensiya ular tomonidan agar o'z vaqtida talab qilib olinmagan bo'lsa, uni qaytarish muddati, ya'ni to'lash muddati so'nggi 12 oydan 24 oygacha uzaytirilmoqda. Ikkinchidan, pensiyalarning miqdori prezidentimizning tegishli hujjatlariga asosan oshirib borilishini qonunda mustahkamlab qo'yyapmiz. Uchinchidan, mahkumlar jazoni ijro etish muassasalarida amalga oshirilgan faoliyat davri ish stajini qo'shib hisoblaydigan mehnat faoliyati turlariga qo'shilishi belgilanyapti. Yurtimizda yo'ldosh aloqa tarmoqlarining jadal rivojlanishi mazkur sohada yangi texnologik imkoniyatlarni yaratmoqda. Biroq bugungi kunda mahalliy yo'ldosh aloqa tarmog'ining lozim darajada qo'yilmaganligi natijasida respublikamizning tog'li va olis hududlarida internet va aloqa qamrovini ta'minlashda bir qator qiyinchiliklar vujudga kelyapti. Taklif etilayotgan navbatdagi qonun loyihasi bilan internet va aloqa qamrovini oshirish uchun sharoitlar kengaytirilmoqda. Litsenziyalanadigan ko'chma radiotelefon aloqasi xizmati faoliyati doirasi kengaytirilib, mahalliy darajada shug'ullanish mumkin bo'lgan respublika hududi yo'ldoshli aloqa tarmoqlarini loyihalashtirish, qurish, foydalanish va xizmatlar ko'rsatish faoliyati turi bilan kengaytirilmoqda. Yillik davlat bojlari belgilash va natijada xalqaro telekommunikatsiya faoliyatiga nisbatan deyarli 10 barobar kam davlat bojini belgilashi kiritilmoqda. Majlisda shuningdek bir guruh deputatlar tomonidan qonunchilik tashabbusi huquqi asosida ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining bola huquqlari bo'yicha vakili Bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Mazkur qonun bilan bolalar ombudsmanini saylash tartibi joriy etilmoqda. Bola huquqlari bo'yicha vakilning asosiy vazifalari, huquq va majburiyatlari belgilanmoqda. 25 yoshga to'lgan, O'zbekiston Respublikasida kamida 5 yil yashagan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, demak, ombudsman, bolalar ombudsmani sifatida, demak, o'sha saylanishi bevosita qonun loyihasi belgilab qo'yilgan. Bu bevosita Oliy Majlis Qonunchilik palatasida, undan keyin Senatda albatta ko'pchilik ovozi bilan saylanishi nazarda tutilgan. Shuningdek, majlisda qonunchilik palatasi vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ko'rib chiqilib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Madina Umarova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Davom etamiz. Xabar berib borayotganimizdek, ijtimoiy to'lovlarni tayinlash tizimiga qator o'zgartirish kiritish nazarda tutilmoqda. Jumladan, ijtimoiy nafaqa tayinlashda inson omilini cheklash va uni elektron shaklda tayinlashni yo'lga qo'yish ilgari surilyapti. Ushbu o'zgarishlar Vazirlar Mahkamasining ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron ko'rinishda ariza berishni joriy etish to'g'risidagi qaror loyihasidan o'rin olgan. Xo'sh, bu qanday amalga oshiriladi? Buning uchun qayerga murojaat qilinadi yoki qaysi hujjatlar talab etiladi? Hozir shu haqda.
Hozirgi kunda kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash yoki rad etish bo'yicha qaror vazirlik hamda idoralarning elektron ma'lumotlariga asosan chiqariladi. Biroq xorijda mehnat qilayotgan fuqarolarning elektron ma'lumotlar bazasi mavjud emasligi sababli nafaqa tayinlash uchun arizalarda ushbu ma'lumotlar mahalla raislari tomonidan belgilab beriladi. Mahalla raislarining hammasi ham o'z hududidagi aholining barchasi qayerda ekanligi yoki qayerda ishlashi to'g'risida to'liq ma'lumotga ega emas. Natijada ariza topshirayotgan oila a'zosining chet elda ekanligi aksariyat holatda fuqaroning so'ziga asosan belgilanadi. Bu esa ushbu fuqarolar boshqa viloyatda yoki poytaxtda norasmiy ish bilan band bo'lsa ham chet elda ishlaydi deb belgilab berish holatlari uchrashiga sabab bo'lmoqda. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida nafaqalarni tayinlash elektron shaklga o'tkazilmoqda. Amaldagi tizim bo'yicha fuqarolar o'zlarining arizalarini hududlardagi mahalla fuqarolar yig'inlari raislariga berishlari va mahalla fuqaro raislari jam arizalarni olib, jamlab hududlardagi pensiya jamg'armasiga taqdim etishi belgilangan. Hukumat qarori loyihasida endi arizalarni taqdim etish onlayn tarzda amalga oshiriladi, ya'ni inson omili olib tashlanadi. İkinci masala o'sha mahalla fuqarolar yig'inlari qabul qilib olgan arizada fuqarolarning har bir oila tadbirkor dastur doirasida amalga oshirilgan ishlari va xorijda ishlaydigan xorijda ishlab bandligini ta'minlash bo'yicha ma'lumotlar mahalla fuqaro yig'inlari raislari tomonidan taqdim etilardi. Bu ham o'z o'rnida insonning aralashuviga olib kelardi. Yangi loyihada esa bularni chiqarib tashlanyapti. Ya'ni o'sha davlat personallashtirish markazi tomonidan olingan ma'lumotlar, har bir oila tadbirkor dastur to'g'risidagi ma'lumotlar esa soliq qo'mitasining ma'lumotlari asosida tekshirilishi, monitoring qilinishi yo'lga qo'yilyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tkazilgan o'rganishlarda 2607 ta holatda fuqarolar xorijda bo'lmasa-da, mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan chet elda ishlaydi deb belgilab berilishi natijasida nafaqalar noto'g'ri tayinlanganligi aniqlangan va mazkur nafaqa to'lovlari to'xtatilishiga erishilgan. Yangi kiritilayotgan o'zgartirish esa ma'lumotlarni soxtalashtirish yoki mahalla raislari tomonidan bilib-bilmasdan noto'g'ri ma'lumot berish holatlariga barham beradi. Yo'llarda harakat qilar ekanmiz, piyoda bo'lamizmi yoki haydovchi yo'l harakati ishtirokchilari sanalishimiz bu shu qadar oddiy haqiqatki boshlang'ich sinf o'quvchisi ham buni biladi. Shu ma'noda piyoda bo'lsam olib qo'yishlardan qo'rqadigan haydovchilik guvohnomam yoxud avtoulovim bo'lmasa, jarima haqida ham xavotirim yo'q deya bamayli xotir qoida buzish ham yaramaydi. Piyodalarning yo'l harakatini tartibga soluvchi signallarga bo'ysunmasligi, ularning yo'lning harakat qismini belgilanmagan joylardan kesib o'tishi, piyodalar yo'lning qatnov qismida, shu jumladan piyodalar o'tish joyida harakatlanayotganda telefondan foydalanishi, kitoblarni yoki davriy nashrlarni o'qishi va shu kabi qator holatlarda qoida buzilishi ma'lum miqdorda jarima solinishiga sabab bo'ladi. Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash qoidabuzarliklarni oldini olish maqsadida diqqat piyoda tadbiri o'tkazilmoqda. Tashkil etilgan navbatdagi yo'riqnomada sohaviy xizmat xodimlariga piyodalar bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni barvaqt oldini olish borasida ko'rsatmalar berildi. Yo'l harakati qoidalariga muvofiq fuqarolar bilan tushuntirish ishlarini olib borib, qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan shaxslarga nisbatan chora ko'rilishi belgilab olindi. Fuqarolar bilan suhbatimiz davomida ulardan nima uchun qoida buzganligi haqida so'radik. Ko'pchilikning javobi va bahonasi deyarli bir xil bo'ldi. Shoshib turgan edim, vaqtdan yutish uchun belgilanmagan yo'ldan o'tdim va hokazo. Ammo bu kabi bahonalar javobgarlikdan ozod qilmaydi. Eng avvalo bu qoidalarga amal qilmaslikni yo'llar kechirmaydi. Ko'ngilsiz hodisalardan ularni hech kim kafolatlamaydi. Arzimagan vaqtdan yutmoqchi bo'lganlar butun umriga yakun yasashi mumkinligini ham bilib bo'lmaydi. Bunga belgilanmagan joydan voyaga yetmagan bolalar bilan birga o'tayotdilar. Xabaringiz bor. Piyoda tadbir ketyapti Toshkent shahrimizda. O'zingiz yoshingiz katta ekan. O'zingiz hayotingiz xavf ostiga solib, farzandingiz hayoti xavf ostiga solib o'tib o'tgan. Kuzatuvlarimiz davomida ko'pchilik qoidalarga amal qilib, piyodalar o'tish yo'lagidan yurganiga guvoh bo'ldik. Biroq bunday yo'laklardan yurishda ham qonun qoidalar belgilab qo'yilgan. Kitob o'qish, telefonda gaplashish, video materiallar tomosha qilish, quloqchin orqali musiqa tinglash va boshqa turdagi inson e'tiborini chalg'ituvchi vositalardan foydalanish mumkin emas va bu kabi harakatlar jarima solinishiga ham sabab bo'ladi. Pastdan o'tishingiz kerak. O'tdan o'tishingiz sizni boshqa qutib olishi mumkin. Jarohatlanishingiz mumkin. Og'ir ahvolga tushishingiz mumkin.
Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joriy yilning o'tgan 9 oyi davomida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi piyodalar va yo'l harakati boshqa ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalarini buzishi moddasiga binoan 75225 nafar fuqaroga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Hurmatli fuqarolar, bu kabi qonun qoidalar birinchi navbatda sizning hayotingiz xavfsizligiga xizmat qilib, turli kutilmagan falokatlarga yo'l qo'shidan himoyalaydi. Turizm deganda nafaqat mamlakatning sayyohlar oqimini jalb qilish salohiyati, tarixiy obidalar yoxud madaniy meros obyektlari, balki zamonaviy infratuzilma xalqning boyligi ham tushuniladi. Shu ma'noda O'zbekiston nafaqat mintaqaning, balki dunyoning sayyohlik markazlaridan biriga aylanib boryapti. Go'zal tabiatimiz, qadimiy shaharlar hamda betakror tarixiy obidalar turistlarni o'ziga jalb etayotgani ham mehmonlar safining ortayotganida namoyon bo'lmoqda. Samarqandda o'tkazilgan sayyohlik sohasining nufuzli anjumanida ham ayni shu jihatlar e'tirof etildi. Xo'sh, galdagi vazifalar qanday? Tizimni rivojlantirish borasida qanday ishlar amalga oshiriladi? Muxbirimiz ushbu savollar bilan ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi huzuridagi turizm qo'mitasi mas'ul xodimiga yuzlandi. Bu yil chinakamiga turizm sohasi uchun qayta tiklanish yili desak bo'ladi. Shu kunga qadar mana statistikalarni ham ko'rdik. O'tgan yili 5.2 million bo'lgan bo'lsa, 9 oy ichida allaqachon 5 millionga yaqin xorijiy sayyohlar mamlakatimizda bo'lishdi. Demakki, davlat rahbari tomonidan qo'yilgan o'sha maqsadli ko'rsatkich 7 million turist, 2 milliard turizm xizmatlari eksportiga erishish bo'yicha ishonch bilan boryapmiz. Quvonarlisi mana yarim yilda, birinchi yarim yillikda hattoki o'sha turizm eksportlari 1 milliarddan oshgani. Bu juda ham biz uchun strategik ko'rsatkichlar, juda ham muhim ko'rsatkichlar va ishonchimiz komil, keyingi yillarda ham ushbu raqamlarni yangilab, yangi bir yana ham balandroq marralarni qo'yib boramiz. Shu bilan birgalikda joriy yil dagi tadbirlar va umuman olganda o'sha bosh assambleya doirasidagi tadbirlar katta bir targ'ibot omili bo'ldi desak bo'ladi, chunki bilasiz, mahalliy ummaviy axborot vositalari bilan birgalikda 200 dan ortiq xorijiy yirik ommaviy axborot vositalari tashrif buyurishdi. Bu bir vaqtning o'zida tashkilotga a'zo 159 mamlakatda O'zbekiston turizm salohiyati to'g'risida ma'lumot messejlari ketdi. Bu biz uchun juda ham muhim bir natija deyishimiz kerak, chunki bunaqangi targ'ibot davlat rahbari tomonidan qo'yilgan o'sha 10 million turistni jalb qilish maqsadli ko'rsatkichimiz uchun eng katta yordam bo'lib xizmat qiladi. Davom etamiz. Bugun mamlakatning taraqqiyoti unda IT soha rivojlanishiga bevosita bog'liq. Chunki bu yo'nalish iqtisodiyot va eksportni rivojlantirishning eng qisqa va samarali yo'li hisoblanadi. Shu bois ham butun dunyoda IT sohasini yanada takomillashtirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Mamlakatimizda ko'p yillar davomida IT sohasini rivojlantirishga kam e'tibor berilganiga qaramasdan, so'nggi yillarda ushbu soha sezilarli darajada o'zgardi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan IT park esa ushbu sohaning lokomotiviga aylanib ulgurdi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Bir necha yil avval IT sohasi O'zbekiston uchun deyarli begona edi. Qisqa paytda tarmoq noldan barpo etildi. Natijada IT O'zbekistonning top driver tarmoqlari qatoridan joy oldi. Sohaga bir qator imtiyozlarning taqdim etilishi natijasida IT park rezidentlari orasida xorijiy kompaniyalar soni keskin ko'paydi. Ya'ni xorijiy davlatlar uchun mamlakatimiz jozibador lokatsiyaga aylandi. Mana bugungi kunda eksport salohiyatiga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Ko'plab chet eldan nufuzli o'sha malakali IT mutaxassislarini, IT kompaniyalarini hozirda jalb qilyapmiz. Bizning rezidentlarimiz soliqdan umuman ozod etilgan. Biz rezidentlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlab kelmoqdamiz. Mana 7 yil avval 4 ta chet el IT kompaniyasi bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda hozir bu IT kompaniyalar 200 dan oshdi. Mana bugungi kunda eksport salohiyatiga juda katta e'tibor qaratgan holda
hozirgi kunda Buyuk Britaniya, AQSh, Singapur va MDH davlatlari bilan hamkorlik olib bormoqdamiz. Shu bilan birga bugungi kunga qadar IT parkning startup loyihalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan inkubatsiya va akseleratsiya dasturlarini muvaffaqiyatli yakunlagan 113 ta istiqbolli startup loyiha jami 82.8 milliard so'mdan ortiq miqdorda moliyalashtirildi. Albatta har bitta startup bu texnologiya asoslangan va qanaqadir odamlarni muammolarini yechishga yo'naltirilgan. Davlat tomonidan, prezidentimiz tomonidan ham juda katta e'tibor berilyapti. Bu buning natijasida mana prezident Ecoward degan tanlovimizni boshladik. Umumiy mukofot jamg'armasi 1 million dollarga teng. Bu O'zbekistonda eng katta tanlov va yoshlar uchun juda katta imkoniyat o'zlarini shu loyihalarini, g'oyalarini olib chiqib ko'rsatib va ularga moliya jalb etish uchun Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining barcha hududlarida, viloyatlarida IT Park filiallari mavjud. Respublikamizning barcha oliy o'quv yurtlarida inkubatsiya markazlarimiz mavjud. Bu inkubatsiya markazlarini tashkil qilishdan maqsad bu o'sha yoshlarni qo'llab-quvvatlash, masalan, ularning startup g'oyalarini ilgari surishda yordam berish, ularga shu startup loyihalarini amalga oshirishda ko'maklashishdan iborat. Guvohi bo'lganimizdek, O'zbekiston IT ekotizimini yaxshilash uchun qulay shart-sharoitlarni yaratishga katta e'tibor qaratmoqda. Bu dinamika tezlashtirilsa va amaldagi o'sish sur'atlari saqlab qolinsa, O'zbekiston yaqin 5-10 yil ichida xalqaro IT bozorida o'zining mustahkam o'rnini egallagan davlatga aylanadi. Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, shu kunlarda respublikamiz bo'ylab Infolib O'zbekiston 2023 milliy axborot kutubxona haftaligi bo'lib o'tmoqda. Mazkur haftalik jamiyatda kutubxonachi va kutubxonalarning ijobiy imijini yaratish kabi maqsadlarni ko'zlagan. Haftalikning ikkinchi ish kuni kutubxonachilarning kasbiy mahoratini oshirish masalalariga bag'ishlandi. Uning doirasida Toshkent xalqaro Westminster universitetida yosh kutubxonachilar forumi ham tashkil etildi. Kutubxona madaniyat o'chog'i, ma'lumotlar markazi va shu bilan birga ijtimoiy muloqotlar maydoni hamdir. Zamonaviy kutubxonachilik ishida qanday talablar qo'yilgan? Kutubxona amaliyotida kutubxonachining vazifalari nimalardan iborat? Yosh kutubxonachilar forumi ishtirokchilari uchun ana shunday dolzarb savollarga javob bo'ldi deyish mumkin. Oktyabr oyida dunyo bo'ylab axborot va media savodxonligi haftaligi nishonlanadi. Bizga ham davr bilan ham nafas bo'lish uchun va O'zbekistonga shu urfni kiritish uchun harakatdamiz. O'zbekistonning milliy kutubxonasi bilan birgalikda o'zaro hamkorlik memorandumini imzoladik. Raqamli asrda kutubxonachilar ham IT sohasi bilan chambarchas bog'liq bo'lish kerak. Ko'plab mehmon spikerlarni taklif qilganmiz. Forumga Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston kabi davlatlardan mutaxassislar taklif etilgan bo'lib, ular informatsion savodxonlik bo'yicha o'z tajribalar bilan o'rtoqlashdilar. Kutubxona jamiyatning ijtimoiy instituti bo'lib, o'zaro hamkorlikda ishlash uning missiyalaridan biri. Kutubxona insonning aqliy, ruhiy hamda emotsional, estetik intellektini rivojlantirish uchun xizmat qilishi lozim. Zamonaviy kutubxona informatsion texnologik savodxonlikni oshirishda ham muhim rol o'ynaydi. Zamonaviy kutubxona ishi avtomatlashtirish, raqamlashtirish, virtual xizmat, sun'iy intellekt kabi xizmatlar bilan bog'liq jarayon. Aytish kerak, forum yosh kutubxonachilar uchun raqamli savodxonliklarni oshirish bilan birga hamkasblar bilan o'zaro tajriba almashish maydoniga ham aylandi. Kutubxona bilan kitobxonlarni bog'lab, ularning o'rtasida kitoblarni topishlariga yordam berib, qabul qilish bilan shug'ullanamiz. Bu yerda eng asosiy o'rganib hozir ketayotgan narsam bizda psixologik dars o'tildi. Masalan, 10 ta kitobxon kirsa, 10 xil psixologiyasi bor inson kiradi. Biz ularning holatiga tushib uni tashqi ko'rinishidan qarab qanaqa kitob berishni, uni ruhiyatiga mos tushishni, kitobga qiziqtirish bizaga bog'liqligini tushunib yetdik. Infolib O'zbekiston 2023-12 milliy axborot kutubxona haftaligi bir vaqtning o'zida O'zbekiston milliy kutubxonasining Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar axborot kutubxona markazlarida ham bo'lib o'tmoqda. Shahnoza Haydarova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Bugun oilaviy tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash uchun turli imkoniyatlar mavjud. Yurtdoshlarimiz turfa loyihalarni moliyalashtirishlari uchun esa imtiyozli kreditlar ajratilyapti.
Dar haqiqat, prezidentimizning joriy yil 31 yanvardagi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida aholining biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashni yangi bosqichga olib chiqishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq mahallalarda kichik biznes va tadbirkorlik muhitini yanada yaxshilash, yoshlar va xotin-qizlarni daromadli mehnat bilan band qilish borasidagi tadbirlarni tizimli ravishda davom ettirish rejalashtirilgan. Navbatdagi lavhamiz ayni shu mavzuga bag'ishlanadi. Mamlakatimizning qay bir go'shasiga bormang, bugun yurtdoshlarimiz tadbirkorlikning sir asrorlarini o'rganishga va o'z oilaviy daromadini oshirishga intilmoqda. Bu jarayonda oilaviy tadbirkorlikka keng yo'l berilayotganligi alohida ahamiyatli. Asli buxorolik Akmal Omonov ana shunday yurtdoshlarimizdan. U dastlab ota-onasining maslahati bilan o'zi yashab turgan hovlisida ixchamgina oilaviy korxona tashkil etadi. Avvaliga ishi biroz yurishmagan bo'lsa-da, keyinchalik uning harakatlarida ijobiy natijalar ko'zga tashlana boshladi. Bu jarayon esa Akmal akaga faoliyatini yana kengaytirish uchun turtki bo'ldi. Boshida oilaviy boshlagan biz. Otam, onam, akam, ukamlar bilan ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda mana 25 dan oshiq ish o'rnini yaratib, mana hozir keyingi kunlarda yana bir 50-60 ta ish o'rni qo'shimcha yaratmoqchiman. Kelajakda baliq hovuzlarini qurmoqchiman. Yana filiallarni ochish orzuim bor. Akmal Omonov oilaviy boshlagan kichkinagina korxonani bugungi kunda ancha kengaytirdi. Faoliyat turlarini ham ko'paytirdi. Bunda mamlakatimizda tadbirkorlar uchun muhim va kerakli barcha yo'llarning ochib qo'yilishi va imkoniyatlarning ko'pligi qo'l kelmoqda deyish mumkin. Oilaviy korxonamizda baliq taomlaridan ovqatlar tayyorlanadi. Ya'ni bizning keladigan mehmonlarimizni talabiga ehtiyojlarini qondirgan holda ularga qanaqa turi yoqadigan bo'lsa, shunaqa usulida pishirib tayyorlab beramiz. Oilaviy tadbirkorligini yanada rivojlantirishda lavhamiz qahramoni mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanishga harakat qilmoqda. Ushbu yo'nalishda hamkorlarni ko'paytirish, marketingni to'g'ri yo'lga qo'yish hamda xodimlarning malakasini oshirish kabi masalalar bo'yicha doimo izlanishda. Qiziqishim yoshligimdan, o'zim qovuraman, o'zim tayyorlayman, o'zim tuzlayman. Har doim oilam bilan, ota-onam bilan ertalabdan hamma ishni ertalab o'zim birinchi ish boshlayman. Bir so'z bilan aytganda, bugun tadbirkorlikning barcha yo'nalishlarida keng imkoniyatlar maydoni yaratilgan. Undan foydalana olganlargina maqsad muddaosiga yetmoqda. Bu jarayonda esa astoydil mehnat qilish talab etiladi. Maqsuda Shirinboyeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar. Xanjou shahri mezbonlik qilayotgan Paraosiyo o'yinlaridan xushxabarlar kelishda davom etmoqda. Ikkinchi kunda 15 yoshli Shahina Yigitaliyeva Paraosiyo o'yinlari rekordini yangiladi. Navbat sport xabarlariga. Paraosiyo o'yinlarining ikkinchi kuni ham medallar jamg'arish bo'yicha ancha sermahsul bo'ldi. Kun hisobidan dastlabki medallarni parakanoichilar taqdim etishdi. Erkaklar o'rtasida Hasan Qo'ldoshov 42.258 soniya natija bilan marraga birinchi bo'lib yetib keldi. Ayollar o'rtasida esa Shahnoza Mirzayeva 50.680 soniya natija bilan tengsiz bo'ldi. Yana bir vakilimiz Hayitmurod Sherqo'ziyev ham marra chizig'ini birinchi bo'lib kesib o'tdi va oltin medal sohibiga aylandi. Qayd etish kerak, ilk bor ishtirok etgan O'zbekiston parakanoy terma jamoasining barcha, ya'ni 6 nafar a'zosi oltin medalga sazovor bo'ldi. 100%lik natija qayd etgan terma jamoamiz parakanoy dasturida birinchi o'rinni egalladi va delegatsiyamiz hisobiga 6 ta oltin medalni taqdim etishdi. Navbatdagi medallar para yengil atletika dasturida qo'lga kiritildi. Nayza uloqtirishda F13 klassida Nozima Qayumova 43.136 metr natija bilan, F56 klassida Natalya Simyonova 17.140 metr va yadro uloqtirishda bayroqdorimiz Nurxon Qurbonova 7.134 metr natija bilan ikkinchi o'rinni egalladi. Para yengil atletikaning erkaklar o'rtasida uzunlikka sakrash bahsida ishtirok etgan hamyurtimiz Izzat Turg'unov ham muvaffaqiyatli harakat qilib, delegatsiya o'z hisobiga navbatdagi kumush medalni qo'shib qo'ydi. Para yengil atletika bo'yicha ayollar o'rtasida nayza uloqtirish bo'yicha F46 toifasida kechgan bellashuvlarda hamyurtimiz Shahina Yigitaliyeva oltin medalni qo'lga kiritdi. Ahamiyatlisi, 15 yoshli Yigitaliyevaga chempionlikni taqdim qilgan 40.190 metr natija ushbu yo'nalishda Paraosiyo o'yinlarining yangi rekordi sifatida qayd etildi.
Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini biz deb kuzatib boring, yana efirda ko'rishguncha. Xayr. Xayr.